Nafas olgan donator borki, menga urgan. Любой donator. Urmaganman donator, urmaganman degan insonni o'zi yo'q. Любой urgan. Uradimi aka? Urasizmi, Golden aka? Ha, anavi gold, ha, u kuni Multika 10 raund meni yutib berdi, 10 raund. Yo'q. Yo'q deyapti, yo'q. O aka, assalomu alaykum. O. O'shami? Salom, Ofat. O'shami? 10 raund urdi, серьезно. Golden aka, 10 raund urdingizmi? Ha, ilgari kuni keldi, kuch yetmadi ilgari kuni. Ha, o'shami? E, shu yerda ayt. Urmaganman. Jalab, senga yaxshi urmayapti ekan bu. Mana Shu do'stlar. yerda ayt. Ay, счёт ingga qo'tag'im bosay, счёт ni nima qilasan? To'g'ri tur. Sen qanday to'g'ri to'g'ri bo'ladi? Jinni pini bo'lib qoldingmi? To'g'ri aytishibdi. To'g'ri tur. Qarang, sizni kuchli donator qilib tashlashyapti. 350 ga urdingizmi? Kuchli donator bu yerda yo'q, hech kim yo'q kuchli donator. Bu yerda kuchli ведущий lar bo'lishi mumkin. Kuchli donator yo'q. Golden akam, rahmat, kattakon dushi. To'g'ri tur. 3-2. Qanday to'g'ri to'g'ri bo'ladi? Jinni 5 ga 3 bo'ldi. 3 marta yutding sen. Voy, 5 ga 1 qilolmading deding, ey, garang. Qila olmaysan, Eslaysan. chunki 3 ga 1 bo'lganda men 3-2 bo'ldi. Yet, katta katta ursin, ey, tez tez ursin, tez tez ursin, vaqt yo'q. Katta katta Urib ursin. bo'ldi, gapirma, bo'ldi. Urayotgan odam. Urib bo'ldi, rahmat, Golden akam, dushi. Urib bo'ldi. Bo'ldi, rahmat, ketkiz. Ketkiz borayman, urib bo'lgan bo'lsa yo'qot. Kuchli faqat Yo'q, Golden o'tayman. aka. To'ppa to'g'ri. Turgan joyini qaranglar, endi Xudoni qo'shganini qaranglar, tavba qilib. Bu shaytonxonada turib Xudoni qo'shishadi. Sen o'sha shayton g'olibda o'chir gapingni. O'chir ovozingni. Rost, o'zi shayton.